Nurbek u yerda nima qilgandi o'zi? Buni ko'ramiz hozir. Hozircha bilinmadi nima qilgani. Balki VAR ko'rib bekor qilishi ham mumkin, shuning uchun kutaylikchi. Mana referi ham aytayapti. Ko'ryapti, ko'ryapti. Tekshiramiz, tekshiramiz. Mayli. Mana bunday harakat kerak emas, Sodiqov. Xo'p. Emotsiyaga berilmaymiz. Yo'q. Shumi? Bu bo'lsa lekin bu hech narsa emas. Hop, yiqildi, oyog'ini o'tkazdi, sal turtib yubordi. Ya'ni hujum ma'nosida yana boshqa futbolchilar bor o'sha. Oh, raqibga imkoniyat. Hech narsa. Qaror hakam jarima zarbasi berilsa kerak, chunki tashqarida edi. Voy, endi buni skop. Nima bu do'stlar? So'nggi umid foli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Hakamga. Hakamni. Hakamni hakamga. Endi bu yerda ko'ramiz vaziyatni. Hozir biz ham tekshiramiz deyapti yana. Tushmaylik, ko'raylik. VAR bekor qilishi mumkin. Birinchidan ofsayd bo'lishi mumkin. Birinchisi. Endi ya bunisi to'pga tegmabdi-da. To'pga tegmabdi. Bunisida qo'shilsa bo'lar balki. Urgan Saudiya, Hasanov o'tdi. O'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, kirdi. Darvozalash. Gol! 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 Hasanov! Hasanov! Mana Hasanov, bizda Hasanov o'ynash kerak futbolni. Ha, do'stlar! 10 kishi, 9 kishi farqi yo'q, hujumga boramiz. Gol uramiz. Yotmaymiz. Ey, do'stlar, bu Hasanov, Husanovni butun dunyo ko'ryapti, mana Hasanov. Hamma his etyapti. Butun O'zbekiston his etyapti buni. O'zbekcha futbol. Chempionatdagi eng super gol shu bo'ladi. 2025-yilni 20-aprel sanasida kechqurun O'zbekiston yoshlari futbolchilari 17 yoshgacha bo'lgan futbolchilari Osiyo chempioni bo'ldi. 9 kishi bo'lib ular Saudiya Arabistoni mezbon jamoani yengishdi. Yoshlarimizga albatta muborak bo'lsin deymiz. Bunday g'alabalar butun O'zbekiston xalqiga, xalqimizga mana shu g'alabalar muborak deymiz va kattalarimizga ham, katta futbolchilarimizga mana shularni takrorlash nasib etgan bo'lsin, yuqsin deb qolamiz. Va to'p oldida himoyachi Muhammad Hakimov ekan. Mana bu qiziq. Ikkita variantni ko'rdik, lekin uchinchisi va uchinchi raqam juda kerak bizga. Lekin hayajonlanma Muhammad Hakimov. Sen uchun biz hayajonlanamiz, sen hayajonlanma. Zarba! Gol! Do'stlar! 1-0 O'zbekiston oldinda. Mana sizga do'stlar, birinchi taymdagi sinovlardan keyin qandaydir oxirgi daqiqalardagi qizillardan so'ng biz ikkinchi taymni gol bilan boshlayapmiz. Mana. Demak, Hakimov nazarda tutilgan. Ishonch bilan shunday himoyachimiz borligiga xursandmiz lekin. O'zini yo'qotmasdan burchakka joylab qo'yyapti. Ha. Aynan ongli ravishda. Islombek Ismoilov. Uzatma. Rustamov, ramziy yakun. Katta g'alaba. Boya qosh qoqib qo'ydi. Voy Rustamjonov, Rustamjonov. O'zbekcha futbol. Mana sizga qanaqa bo'ladi bu? Biz tomonga bir qarab qo'y. Mana shunday. O'zbekiston g'alaba! Do'stlar! Chempionlik! Tabriklang! Tabriklang! Yoningizda kim bo'lsa tabriklang! Qahramonlik bilan va misli ko'rilmagan qahramonlik bilan O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi g'alabaga erishyapti. Voy do'stlar, qanday tarix yozildi! Bu futbolchilar boshqacha futbolchilar. Mana tinglaymiz. Uchrashuv qahramoni Hasanov. Do'ppilar bilan bayroq. Sadriddin g'alaba bilan tabriklaymiz. Osiyo chempioni bo'lish degan sharaf nimani anglatadi? Avvalambor hammasiga alhamdulillah deymiz aka. Ikkita qizildan keyin ham biz to'xtab qolmadik aka. Biz vatanimiz uchun kurashdik oxirigacha. Mana shu yerda shuncha kelgan muxlislar uchun aka. Trenerlarimiz shuncha mehnat qilyapti. Hammasini oqladik deb o'ylayman aka. Ha, keyingi savol. Bugun siz o'yinda o'sha g'alaba goli deyiladi. O'yindagi eng oxirgi golni kiritdingiz. Bu kechada bunaqa sharoitdan keyin gol urish qanaqa hissiyot beradi sizga? Nima vaziyat bo'ldi o'zi yerda? Ichimdan nima o'tganini to'g'risi o'zim ham bilmayman. Hammasiga alhamdulillah aka, bo'ldi. Boshqa gapim yo'q. Muxlislar uchun rahmat hammasiga, bizni qo'llab-quvvatlaganlarga. Va hozir Mo'minxon oldi. O'zbekiston Osiyo chempioni! Do'stlar, birga ko'rdik. Muborak bo'lsin barchangizga. Tabriklaymiz chin dildan. Super turnir o'tkazishdi. Bir nafasda birinchi turdan finalgacha yetib borishdi va finalda hamma yoqni portlatib tashlashdi emotsiyalar bilan. Mana shunday qo'lga kiritiladi chempionlik. Mana shunday yoziladi tarix. Mana shunday mardonavor tarzda bosib o'tiladi chempionlik yo'li. Hammaga qo'shib g'alaba qo'lga kiritiladi do'stlar. Hammaga rahmat. Boya aytdik-ku. Endi hissiyotdamiz, hissiyot ustidamiz. Balki nimanidir esdan chiqargandirmiz, lekin eng asosiysi bu onlarni mana bu murabbiyimiz qahramon. Yulduzli onlar. Ha, ha. Jahon chempionati bizni kutib ol. Biz albatta u yerda ham yorqin o'ynashga harakat qilamiz. Tayyorgarlik bo'ldi. Bu yog'iga tayyorgarlik jiddiy tarzda, chalg'imasdan.